و مسکن حقیقی معرفت مسکنگه اینالشه کرد ادبیات مسکنگه اینالش دارد Bolaligim esimda. Sodda. Ishonuvchan va onam aytganlaridek juda sho'x bo'lganman. Balki ichimdagi jo'shqin tuyg'u meni shu sho'xlikka boshlagandir. Bepoyon o'y-xayollar tinimsiz chulg'ar, nazarimda qo'limdan juda ko'p ish keladigandek tuyulardi-yu buni hammaga bildirmoqchi bo'lardim. Kenglikni yaxshi ko'rardim. Yumshoq maysazor ustiga yotib samoga boqaman. Biroz nafas olishdan to'xtab, tabiatga quloq solaman. Men zaminning yurak urishini eshitaman. O'sha lahzalarda keng dalalar, bepoyon qirlar, butun tabiat menga o'z bag'rini ochayotgandek edi. Muhammad Yusuf bolaligida buvilari Tursun Bibi va Halima Bonu tarbiyasini olib ulg'ayadi. Ularning Muhammadjonga Fuzuli, Navoiy va Mashrab ijodidan g'azallar o'qib berishlari bo'lajak shoir ko'nglida she'riyat olovini yoqqan bo'lsa, ne ajab. Buvilardan o'rganganlari Muhammadjonning ijodiy faoliyati boshlanishiga chin ma'noda turtki bo'ldi. Muhammadjon o'sha paytlari she'rlar mashq qilishni boshlaydi. Uning dastlabki ijod namunalari avvaliga maktab devoriy gazetalarida, keyinchalik tuman va viloyat nashrlarida bosiladi. Muhammadjon ko'p kitob o'qir. O'qiganlarini esa chuqur anglashga harakat qilardi. Uning kitoblarga bo'lgan muhabbati keyinchalik ijodida o'z samarasini bera boshladi. Bo'lajak sevimli shoir yozishdan to'xtamas. Uning xayollari, fikri, orzulari she'rlardan iborat edi. Xarda bir narsa qilib topalon qilib turardi. Bir kuni bir qandoshim mashina olib kelgan ekan, meni kelgan ekan, kirib ketdi uyimizga. Muhammadjon aytdiki, mashina bilmaymiz dedi. Endi Muhammad 7-sinfda o'qiydimi, 9-da o'qiyimi? Yo'q, bilmaymiz dedi. Sami eplab ilojini qilib minamiz dedi. Endi bolamiz, yoshmiz. Hayde, hayde. Endi buni qanday to'xtataman? Bilmadim. Yo'q, Muhammad. Moshinani yedi-ku. O'zlaring yaxshimisizlar? Xullas. Kim boshladi bu ishni? Sen ishingmi? Ha, mashina yonib ketsa nima bo'lardi? Sendan so'rayapman. Qay biring qilding? Hey, og'izlaringga talqon savoldirlaringmi? Gapirsalaringchi. Rulda men edim. Sen? Ha, rulda men edim. Muhammadjon?
biz kamroq e'tibor bergan tomonimiz bor Muhammad akani dadalari to'g'risida. Muhammad akani men o'ylaymanki, mana shu Muhammad Yusuf bo'lib shakllanishida shu otadagi cho'rt kesarlik, otadagi ham bag'ri kenglik, vijdon degan narsani ham meros qilib olgan Muhammad aka. Ota degan she'rida aytadiki Muhammad aka, ota dalangizni suv bosib ketdi, chumchuq vayron qildi jo'xoringizni, meni kitoblarim bir jambil barcha taskin bo'lolmadi, yozolmadi sizni xumoringizni, dedi. Muhammad Yusufning she'riyati ham, shaxsiyati ham aksar ibratdan iborat edi. Muhammad akani yurtni yaxshi ko'rgan, yurtsevar shoir desak to'g'risini aytgan bo'lamiz. Chunki u kishini yozganlarini uchdan bir qismi yurt haqida. Yurt haqida yozganda ham betama, samimiy yozgan shoirdi. Masalan, o'zing meni ulug'lardan ulug'imsan vatanim, yoki o ota makonim, ona jon o'lkam, O'zbekiston jonim to'shay soyangga degan mana shu satrlardagi yurtni haqiqatan yurak-yurakdan yaxshi ko'rgan bir ijodkorni juda yuksak mahorat bilan yozilgan she'rlari. Yillar o'tib, katta yigit ham bo'lib qoldim. Hamma yoshlar singari men ham institutda o'qishni xohlardim. Onam bizni viloyatga yaqinroq deb Namangan pedagogika institutiga topshirishimni xohladilar. Men ham qarshi bo'lmadim. Imtihonlar ham o'tdi. Nazarimda menda hammasi yaxshi. Chunki savollarga javob bera oldim. Lekin imtihondan bir necha kun o'tib, institut rektori men bilan uchrashmoqchi ekanini aytishdi. Institutga bordim. Rektorning xonasi oldida navbatimni kutib, hayajonda o'tiribman. Kiravering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Keling, keling, keling. Iye, iye, iye. Muhammadjonmi? Shunday ustoz. Marhamat, o'tiring. Sizni bu yerga chaqirishimdan maqsad, siz bizni institutga o'qishga qabul qilindingiz. Rahmat ustoz. Tabriklayman. Rahmat. Faqat muammo shundaki, sizdan bir balgina pas to'plagan bir qiz bor. Qisqasi, qizni ota-onasi, agar sen bu yerga o'qishga kira olmasang, biz seni turmushga uzatib yuboramiz deb shart qo'yishgan. Hozirgina o'sha qiz vaziyatni kuyunib tushuntirdi. Balki mendan oldingi abituriyent mandatgacha fikridan qaytib qolar deb g'alati bir umid bilan kepti. Men u qizga afsuski sizga biron-bir va'da bera olmayman deb aytdim. Lekin siz qanday fikr bildirsangiz, men uni albatta hurmat qilaman. U qizga imkon berish kerak ekan. Uzr, uzr kechirasiz. Rahmat sizga. Katta rahmat. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Sizga qanday minnatdorchilik bildirsam bo'ladi? Yaxshi o'qing. Faqat a'lo baholarga. Rahmat sizga. Omon bo'ling. Yaxshilik qilish orqali inson qanchalik yengil tortishini o'sha qizning ko'zlaridagi quvonchini ko'rib anglaganman. Bu qarorimning to'g'riligiga keyinchalik hayotim davomida ko'p bora guvoh bo'ldim. O'shanda men adashmagan edim. Hurmatli talabalar. Vatan siz uchun nima? Siz vatanni qanday tushunasiz? Hamma ayli. Bu savolga hamma javobni yozib bersin. Maylimi men javob bersam? Marhamat. Jonsiz, ruhsiz o'lik tanani davolash hayotga qaytarish mumkinmi? Yo'q. Vatan men uchun jon. Jonsiz yashab bo'lmaganidek, vatansiz ham yashab bo'lmaydi. Jon shirin deyishadi. Vatan jondan ham shirin. Hayotimni,
olayotgan har nafasimni, bosayotgan har bir qadamimni shu shirin jonsiz, shu buyuk boyliksiz tasavvur qila olmayman. Men vatanni shundoq tushunaman. Siz ham shundoq tushunsangiz qaniydi. Men Muhammad Yusufni, ustozni ijodlarini vijdon hayqirig'i, vijdon nolasi, vijdon og'rig'i deb ta'riflagan bo'lardi. She'riyatga oshiq bo'lgan yigitcha uchun endi marhamat kichiklik qilar. Unga boshqa bir muhit va yanada keng maydon kerak edi. Bu holat nafaqat yosh shoirni, balki uning yaqinlarini ham o'ylantirayotgan edi. Buni payqagan Muhammadjonning tog'asi Said Ahmad bo'lajak shoirni xizmatdosh do'sti O'zbekiston xalq yozuvchisi Nazir Safarovning oldiga olib boradi. Ustoz ijodkor yosh yigitning she'rlarini o'qib, uning bo'ladigan bola ekanligini anglaydi va o'z yonida olib qolishga qaror qiladi. Biz endi asosan o'sha tanishgan paytimiz Toshkent oqshomi. Toshkent oqshomi bizga juda ko'p narsa berdi. Biz keyin adabiyot bo'limida ishladik. Adabiyot bo'limiga ishlagandan keyin juda ishlarimiz qizg'in. Men o'ylaymanki, universitetni bitirib kelganlarimizdan keyin Muhammadjon ruschani juda yaxshi bilardi. O'zi bir xudo bergan iste'dodi bor edi. Qumridil shoir deb bekorga Abdulla aka ta'rif bermaganlar. Menimcha shoirlik bu kasb ham, hunar ham emas. Shoirlik bu davo. Men zo'rman degan istaysizmi yo'qmi bir davo. Shoirlar o'zlari bilmagan holda Xudoga erkalik qilishadi. Ba'zan odam o'zingni yozgan she'ringida o'zing o'qib ko'zingdan yosh chiqib ketadi. Shunday paytlarimni o'ylayman. Shoirlar biz bitta o'zi she'rni yozmaydilar. Unga kimdir yordam beradi. Ilohiy bir farishtalar yordam beradi. Bo'lmasa nega o'zingni she'ringga o'zing yig'laysan? Mayli-da, kimgadir yoqsa yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep, kut meni har oqshom, tong ko'kka oy chiqqan, faqat yig'lamagin gunohim edi. Ayibing orang seni chiroyli tuqqan. Menga bir tabassum tuqmayib, ey yor, bol yoqsin lablaring sohillaridan, o'zing ayt, senday qilsin. Qayda bor kipriklarimiz. Bizni mana shunday bir o'sha nashriyotlar uyi Navoiy ko'chasi 30-chi uydagi bir binoda uchrashtirgan. Muhammad akani bir shoir, yo bo'lmasa kelajakda shunaqa bir mashhur shoir, elga manzur bo'ladigan bir shoir bo'lib ketadi degan narsalarni men bilmaganman. Ularni umuman ularni she'r yozishini hatto bilmaganman shu paytlarda. Taqdiri qarangki, nihoyat o'sha bir necha bor uydagilari o'sha sovchi bo'lib kelib, ular meni yoqtagandan keyin shunaqa bo'lgandan keyin shu Nazir Safarov oxir oqibat ular kelib, ular ko'ndirib dadamlarni mana shunday bizani hayot ko'rishimizga sababchi bo'lgan. Ustoz Erkin Vohidov boshchiligidagi yoshlik jurnali chiqa boshladi. Yoshlikda endi Erkin aka, ustoz Erkin Vohidov bosh muharrir bo'lgandan keyin talab ham shunga yarasha va o'shanda esimda bir turkum she'rlarimiz Erkin akadan o'tdi degan suyunchi keldi. Ustoz Erkin Vohidov o'qib qo'l qo'ydilar. Deva birinchi she'riy turkumlarimiz albatta yoshlik jurnalida chiqdi. Muhammadjonning she'rlari bizni bir o'sha Toshkent oqshomidagi mashhurlik, Toshkent oqshomidagi she'riy luqmalarni endi gazxonlar kuta boshladi. Muhammad Yusuf she'rlari xalq dili va tiliga hamohangligi, ifoda uslubining sodda va benazirligi uchun ham nazm ixlosmandlari tomonidan iliq kutib olindi. Ularda el dardi, orzu armonlari, yorqin umidlari dadil qalamga olinayotgani uchun ham millionlab she'riyat shaydolari shoirni joni dildan sevib qolishdi. Muhammad Yusufni Muhammad Yusuf
sifatida namoyon bo'lishi 81-yildan boshlangan. O'sha Erkin Vohidov muharrirligida shu birinchi dastlabki she'rlari e'lon qilingan Yoshlar jurnalida. 2 sahifa qilinib, rasm bilan. Muhammad Yusufni O'zbekiston qahramoni, xalq shoiri marhum Erkin Vohidov o'z xotiralarida shunday eslaydi. Yodimdan chiqmaydi. 80-yillar boshida men Yoshlik jurnalida ishlar edim. Jurnalimizga Muhammadjon Yusupov imzosi bilan bir yosh havaskor shoirning she'rlari keldi. She'rlarning hammasi mag'zi to'q, fikri boy, teran va samimiy edi. Lekin u zamonda belgilangan tartibga ko'ra yosh havaskorning faqat bitta, nari borsa ikkita she'ri bosilar. Gazeta va jurnallarda katta o'rin faqat kattalarga, taniqli shoirlarga berilardi. Biz tahrir hay'atida maslahatlashib, bu quyushqonni buzishga qaror berdik. Muhammadjonning hamma she'rlari to'la sahifa bo'lib, Yoshlik jurnalida chop etildi. Biz bu ishni yosh shoirga marhamat sifatida emas, balki jurnalning obro'-e'tibori uchun, yoshlar ichida keng tarqalishi uchun qilgan edik. Muhammad Yusuf stadionlarga chiqib she'r o'qisa dedi, bu darajada olqishni dedi, menimcha u stadion boshqa qaytib ko'rmagan bo'lsa kerak dedi. Nima uchun? Chunki odamlarni ruhiyatida ozodlikka, erkinlikka chanqoqlik bor edi. Ana shu odamlarni ruhiyatidagi ezgu erkinlikka chanqoqlikda adabiyot vositasi, she'riyat va aynan Muhammad Yusuf she'rlari qondirgan deyish mumkin. Dar haqiqat o'sha turkum she'rlar ovoza bo'ldi. Bobur nidosi, Cho'lpon, Usmon Nosir, Armon, men dardimni kimga aytaman kabi she'rlarni o'qiganda, eshitganda bo'g'zingizga nimadir tiqilganday bo'ladi. Beixtiyor ko'zingizda yosh aylanadi. Yosh shoir birinchi qadamdanoq el og'ziga tushdi. Toshkent oqshomi, O'zbekiston ovozi gazetalarida bosilgan she'r lavhalari sevib o'qiladigan bo'ldi. Mustabid zamonda xalqining katta dardini, ijtimoiy armonini kuylagan shoirning istiqlolni qanchalik tashnalik bilan qo'shiqqa solib, to'lib toshib tarannum etganini tasavvur qilsa bo'ladi. Shoir ijodida muhtasham obraz bu vatan obrazi. O'zbekiston timsoli. Uning vatanga muhabbati juda g'aroyib. U tom ma'noda vatan kuychisidir. Shuning uchun ham Muhammad Yusufni o'sha bajargan vazifasini boshqa bir shaxs, boshqa bir shoir va uni she'riyatini vazifasini boshqa bir san'atni turib bajara olmadi o'sha paytda. Adabiyotga odamlarni yaqinlashtirish yoki aniqrog'i she'riyatni odamlarga yaqinlashtirishda Muhammad Yusufni yo'rig'i yozganlari menimcha shu ko'proq xizmat qilgan, ko'proq hissa qo'shgan. Muhammadjon ukamiz bir she'rida yurtim seni iddaolar qilmay sevaman deb aytganda qanchalar haq edi. Darhaqiqat u o'z elini, xalqini, vatanini chin farzandday beg'araz sidqi dildan yaxshi ko'rdi. Shu mehrning natijasi o'laroq uning she'riyati ham xuddi shundoq beminnat va beg'araz she'riyat sifatida maydonga keldi. Va bu oqko'ngil osmon qalb ukamizdan xuddi shunday she'riyat abadiy yodgor qoldi. Muhammad Yusuf 1981-yil o'zbek adabiyotiga shiddat bilan kirib keldi. Qisqa umri davomida sodda, biroq har bir yurakka yetib boruvchi she'rlari bilan nafaqat adabiyot ixlosmandlari, balki jamiyki o'zbek xalqining suyukli shoiriga aylandi. Muhammad Yusufning she'rlari 90-yillar xalq orasida chin ma'noda mashhurlikka erishdi. Nafaqat she'r bo'lib, balki qo'shiq shaklida deyarli barcha yurtdoshlarimiz xonadonlariga kirib bordi. Yanada sevimli bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufni o'zgacha hurmat qilar va buni ko'p bora ta'kidlab ham o'tgan. 2020-yilning 20-may kuni prezidentimizning tashabbuslari bilan Toshkent shahrining markazida muhtasham bir bog' tashkil etildi va bu bog'ning nomi Adiblar xiyoboni deb ataldi. Muhtaram prezidentimiz aytishdiki, Muhammad Yusuf juda katta armon bilan yosh ketdi.
ana shu sizlar san'at va madaniyat instituti sifatida Muhammad Yusufning ushalmagan armonlarini, orzularini, xalqimizga uni ochilmay qolgan qirralarini, uni o'ziga xos mahoratini ko'rsatishlar kerak deb bizga topshiriq berildi. Men madaniyat institutiga kirishimga ham Muhammad Yusuf sababchi bo'lgan. Bu voqeani eshitib kulib yubordim. Tursunali polvon sodda, ochiq ko'ngil odam ediki, ton unga shunchalik yarashib turardi. Bu ko'rinish menda ilhom uyg'otdi va bir necha kun o'tib, o'sha voqeaga atab ton she'rimni yozdim. Ha, polvon aka, nima bo'ldi? Hech nima. Ha, biror bir hujjat kerak ekanmi? Hujjatgacha yetib bormadik, chiqib ketdim. Iya, nega chiqib ketasiz? Hech kim yo'q ekanmi? Dekan yordamchisi bor ekan. Oliygohda chopon yaxtay do'ppida yurib bo'lmasmish. Kastimshim gali suy taqish kerak deyapti. Bo'lmadi, chiqib ketdim. Xullas, men ketdim. Polvon aka? O, polvon aka. To'xtasangiz-chi? Adabiyot san'at gazetasida chiqqan-da bu. Ton degan she'r. O'zbekning tonini yenglari uzun, o'zbekning jonini yenglari uzun. Yengi uzun ko'ylak kiymanglar qizlar, madaniyat instituti o'qsangizlar dedi. Sizga ham gapim bor, ahli erkaklar. Kiymang endi do'ppa, kiymang telpaklar. Sizga qiyin bo'lar shlyapa sizlar, madaniyat instituti o'qsangizlar. Lochin polvon, tursun polvonlar, sizni kutar bunda ming imtihonlar. Mening 4 farzandim bor. Masuda, Bobur, Nozima, Madina. Shoirning bolasi bo'lish qiyin bo'lsa kerak. Doim o'z xayollaring bilan bandsan. Aqli hushingda faqat she'r. Yozishni o'ylaysan. O'zing ham tanimagan o'quvching uchun shu qadar ko'p vaqt ajratasanki, oilang seni yoningda intizor bo'lib kutayotgan bo'ladi. Nozima qizim, o'sha ikkinchi qizim borib o'tirib, shu ko'rmay qolganman, bularni ochib ketishga ham ulgurmay qolganman. O'sha kunlari muhim asar ustida ishlayotgan edim. Bir payt xonaga qizim Nozima qo'rchog'ini izlab kirib qoldi. U tez-tez kirib turar, ba'zida kirib chiqib ketganini sezmay ham qolardim. Endi bu holatdan chiqib ketadi odam, oson emas-da. Ana shu paytda yugurib, o'zi bundan ovozlar chiqib ketgan, yugurib kirsam, haligi o'sha holatda-da endi. Qalam shunda sindirib yubordilar. Ma'lum muddatdan keyin o'zlariga kelib, sal nima qilgandan keyin kirsam, boshqa she'r turibdi. Nozimaga deb she'r yozibdilar. Shuhratga o'ch bo'lsam kerak men gumroh. Yolg'on bo'lsa kerak dildan nolam ham. To'pori baytlarim bitar paytim goh, ko'zimga ko'rinmay qolar bolam ham. Olamni erkalab, erka so'z izlab, bolamni erkalab bir so'z aytmayman. Mushukday suykalib kelsa ham muzlab, betidan bir o'pmay uydan haydayman. Qalam ushladimmi, demak o'yin bas. Yayrab ocholmaydi gul dog'ini. Bundoq yurak yutib so'rasha olmas xonamda qoldirgan qo'g'irchog'ini. Burchak burchakda jim tortishar burun. Bilmam qanday o'yu xayol ichida tuzsiz she'rlarim deb shirindan shirin bolalarim yurar oyoq uchida. Ular she'r yozmasin hech menga o'xshab, mendan nafi ko'proq tegar elimga. Shoh asar bo'lsa ham tupurdim o'sha bolamni yig'latib yozgan she'r. Muhammad Yusuf izdoshlari degan maxsus to'garak ochdik. Ijodi bilan bag'ishlangan maxsus darsxonani tayyorladik. Yoki bo'lmasa respublikamizning Toshkent shahrida ko'plab milliy madaniyat markazlari bilan o'zaro hamkorlik doirasida mana Muhammad Yusuf she'rlarini qozoq tiliga, qirg'iz, turkman,
Azerbaycan, Türk, Tatar, Tacik tillariga, qolaversa Rus tiliga tarjimalarni qildi. Muhammad Yusufning muhtasham haykali bor. Adiblar xiyobonida. O'sha haykalni men ham hech qachon yolg'iz qoldirmadim. Ko'p darslarimizni ko'chma tarzda o'sha haykal oldida Adiblar xiyobonida o'tkazdik. She'rlari bilan ijro etilgan qo'shiqlar tanlovini o'tkazdik. Büyük şiir ustalari, büyük şairler yetiştirmiştir. Mesela Erkin Vahidov, Abdullah Aripov ki bunların büyük üstadları olarak yetişmiştir. Bu çerçevede Muhammed Yusuf tabii ki önemli bir şairdir, önemli bir kültür ismidir. Milliyetçilik akımı olsun, vatan sevgisi, vatan aşkı, tarih bilinci, ortak tarih bilinci konularını bu Muhammed Yusuf başta olmak üzere diğer şairler ele almışlar ve bunu halka anlatmışlardır. Bugün tongdan Qoraqalpog'iston Respublikasining 50 qala tumaniga borishim kerak. Nazira hamma narsalarini taxt qilib qo'ydi, lekin kayfiyatim yo'q. Holsizdekman. Shu kunlarda g'alati tushlar ko'ryapman. Tez-tez tushimga otam bilan onam kiryapti. Qarasam ko'zlaridan yosh oqayapti. Adasi adasi desam, qiziq-qiziq gaplarni gapirdiman. Seni o'zing loyiq bo'lgan hayotni qilib bera olmadim dedi. Xuddi shunaqa dedilar. Sen bundan kattaroq bir sharoitlarga, imkoniyatlarga loyiq inson eding. Shu bilan endi Qoraqalpoqqa ketadigan bo'lib qoldilar. Jamadonimni ko'tardim-da zo'rg'a eshikdan chiqdim. Nazira ortimdan qarab turardi. Eshikdan sal narida lift bor. Uni kutib turibman. Lekin negadir oyoqlarim yurgisi kelmasdi. Ortimga o'girildim. Borgim kelmayapti. Oyog'im tortmayapti. Liftga chiqdim. Lift eshigi yopilguncha er-xotin bir-birimizga qarab turdik. Ertagim cho'zildi, mening ertagim. Ertagi endi bu dunyodan o'tsam, hayot, azizim xafa qilmagin, mening shiringina qizlarimni ham. Yana bir g'alati gap gapirdilar, bilasizmi? U gapni bilmadim, aytsa bo'ladigan gapmi, bo'lmaydigan gapmi? Sharof otani, otayam o'sha yerda jonlari uzilganda edi. Men haligacha bu sir sinoatni bilmayman, tushunmayman. Bor bu soatim oldi yoshligim. Yurak shunga ko'ndi-yu, ketdi. Yodda shunday qoldi yoshligim. Qush daraxtga qo'ndi-yu, ketdi. Demak, dunyo shundan tor ekan. Demak, she'riyat bayrami bo'ldi, katta. Abdulla Aripov aytdilar, jury raisi Muhammad Yusuf bo'lasiz deb. Shuning ichida meni hali esimda bor. Yangi bozorlik qizni, birinchi o'rinni olgan qizni Nasiba Yusupova hali esimda bor. Shuni shunday o'qidilarda bo'lganlaridan keyin minbarda turgan paytlarida Muhammad Yusuf yiqilib tushdilar. 50 qala tumani, zal to'la odam. Ular meni o'rnidan turib olqishladi. Minbarga chiqishim bilan oyoqlarim bo'shashib ketdi. Minbarni mahkam ushlab oldim. Hamma joyiga o'tirdi. Xuddi so'nggi marotaba nafas olayotganday chuqur nafas oldim. Mendan nima qolar? Ikki misra she'r, ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Men ham shu Sharof Rashidovichga o'xshab olajon, nariga dunyoga shu Qoraqalpog'istonni yarqirat qilib ketsam kerak degan. 15-20 kunlar oldin bir uchrashuvlarida. Shuning qismati meni ham kutyapti deb shunaqa debdilar.
Ana şunu kelim ben geldim, ben hayran kaldım ettim bu. Evliya Sıfat, şairimiz ekelle, Allah rahmet eylesin. Şu joyga kelganda birden yüreğim sancıdı. İçimde bir ağrıq durdu, çiday olmadım. Kolum bilen yüreğimde çengelledim. Köz aldım, karaya başladı. Osman hiç kimge karamaydı. Bulutlarning ham egasi yo'q. Hech kim quyoshni ham meniki deb ayta olmaydi. Agar shunday davogar topilsa, uni devonaga chiqarishadi. Nega odamlar yerga egalik qilishadi? Atrofini o'rab olishadi-da, bu yer meniki deyishadi. Yer talashib bir-birini o'ldirishadi. Menga aytingchi, bahorning egasi kim? Boychechakning boshlig'i, binafshaning xo'jayinichi? Ekkaningni o'rasan, ekmaganingni esa ko'rasan, xolos. Men bolaligim o'tgan joylarni o'zgarib ketishini istamayman. Men kimdir o'tinga mo'ljallab qo'ygan qadrdon shotutni otamni sog'ingandek sog'inaman. Tollar bilan quchoqlashib so'rashgim keladi. Xuddi qizlarni quchoqlagan singari. Osmonning oxiri esa yalpizning yelkasida, bir yelkasida. Uning boshqa yelkasi to'la sog'inch, muruvvat, muhabbat. Muhammad Yusuf ijodi nafaqat yurtimizda, balki butun dunyo san'at ixlosmandlari tomonidan e'tirof etib kelinmoqda. Uning Ulug'imsan vatanim she'ri bir qator xorij mamlakatlaridagi adabiyot shaydolari tomonidan o'zbek tilida kuylanayotgani ham bizda faxr tuyg'usini uyg'otadi. Yüzün basın yüzüm gel, singrim derim anam ne? Rukum sen vatana. Sen şu kanari osma. Deyim dur gel canarım, uzun sen. Ota desam kızımda, boş egip durgan uzun. Ulugim sen vatana. Mamlakatimizda O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufning nomi abadiylashtirilishi uchun qator ishlar amalga oshirilyapti. Xususan, Andijon viloyatining Andijon shahrida Muhammad Yusuf nomidagi ona tili va adabiyoti fanini chuqurlashtirib o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktab tashkil etildi. Marhamat tumanidagi shoir tahsil olgan maktabga ham uning nomi berildi. Qo'shimcha qilish kerakki, bugungi kunda shoir nomi bilan bog'liq bir nechta muzeylar Toshkent shahri, Andijon viloyati va Qoraqalpog'iston Respublikasida o'z faoliyatini olib bormoqda. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida Muhammad Yusuf to'garagi ochilib, shoir nomi berilgan xonada uning ijodi yoshlar tomonidan o'rganilmoqda. Jaloliddin Qirg'izistonda, Boburi Hindistonda, bu qanday yuz qaroli deb, yotarlar zimistonda, tarqab ketgan 90 to'qqa, urug'imsan vatanim, qizim desa osmonlarga, g'irot bo'lib uchganman, chambal yurt alpomishga, qaniq bo'lib tushganman, padar qushdan pana qilib, ulug' begim qushganman. G'ichir g'ichir tishimdagi so'lig'imsan vatanim, shodon kunim gul otgan sen, nolon kunim yo'q otgan sen, yuzing bosib yuzimga